bir birodarimizda xatoni ko'rib qoldikmi birodar mana shu xatoyingiz bor deb aytdik va endi undan keyin to'xtashimiz kerak ha deb gapiraverishimiz kerak emas ha deb u narsaga takror va takror yuraverishimiz kerak emas nasihat o'zini o'rnida to'g'ri joyga tushadigan bo'lsa foyda beradi nasihat ko'payib ketib qolsa insonga malol keladi insonga og'ir tegadi a shunaqa insonlar bor haddan tashqari ko'p nasihat qilib yuboradi odamlar oldiga borgisi kelmaydi bilamiz falonchini hozir oldiga borsam deydi o'zimiz tushunadigan so'zlar bor falonchilik qiladi aqllilik qiladi manga aql o'rgatadi manga nasihat qiladi o'zidan falonchini yasaydi falon iston qiladi deb turib odamlarni oldiga borgisi kelmaydi kishilar to'xtatib turib nega u ish qilyapsan desa haligi odam o'zini oqlaydi man nasihatchiman uni yaxshi bo'lsin deyapman san uni yaxshi bo'lsin deyapsan lekin o'zingdan bezor qilyapsan u gunohini bekitib qilishlikga majbur qilyapsan nasihatni chiroyli qil u haligi kamchiligidan to'xtasin u haligi kamchiligidan cheklansin berkitib qilmasin yasharib yurmasin u narsani